birinchi blogimiz bo'ladi. Bizda Zangi tijoratgohiga keldik mana. Mana. Polshalik mehmonimiz Akbar Shoh. Qanday mehmon? Salom hammaga. Tur yo'qol. Sal g'alatiroq mamlakatdan kelib qolgan. Turf ranglarni yaxshi ko'radi. Kamalak rangidagi ranglarni. Ha, telefon mikroni qo'yib olamanmi? Xohlasami? Nasha bo'la. Polshalik mehmonimiz. Ketdiga namozga kirib chiqib qolaylik, yur. Peshan 10 raket. 4 raket sunnat, 4 raket farz, 2 raket sunnat. Ketdik. Xo'p, mana.